Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Mister va bugun biz Magic Block degan kartada o'ynashimiz kerak edi. Juda tushunmadim va bunga easy deyilgan, nima qilishim kerak? Tugma yo'q. Va bizda kvarts to'xta, hard. Xo'sh. Mediumga qo'yaveramiz, qani. Va sariq nimadir yo'q. Ye. Ajdar tupurib ketgan deyman bu yoqqa. Bitta. Ha, nechta blok sindirganimni yonboshimga ko'rsatyapti. Yaxshi. Xo'sh. Aytgancha menga nima blok bor? Oh, yaxshi. Man hozir shunda shu bloklarni sindirishim kerakmi? Rasmida qaraganda picha qiziqarli o'yin edi. Xuddi men bir blokda o'ynagandek gapda bu hozir. Xo'sh. 32 ta nima tayga? Tayga? Nima tayga Island nima tayga nima bo'ldi? Yo'q. Ha, endi tushundim. Ha, yaramas. Endi tushundim. Tayga ana qilib qo'ydi, paydo qildi taygani. 32 ta blok adashmasam, tayga paydo bo'ldi. Xo'sh. Taygaga blokimiz salgina yetmadi. To'xta, 32 taga tayga bo'lsa, hozir yana 64 ta qilaylikchi mayli. 64 taga nima bo'lar ekan? Bilmoqchiman-da shuni. Xo'sh. Tayga bo'lsa 64 ta yig'ish manimcha oson bo'lsa kerak. Endi 64 ta-ku. Mana o'zi 64 ta bo'ldi deyarli. Va 62, 63, 64. Ye. Nima o'xshamayapti? Ha, manimcha to'xta, ana nima edi bu? Ha, oqqan blok bor ekan, endi ko'rdim. Bo'ldi, oqqan blok bor. Xo'sh, bloklarni tejash kerak. Shu tomon qursam yetib boraman. Aytgancha menga kojali aslahalar ham bor ekan. Xo'sh. Mana bunday qilib qo'yay, bir kun mana kimdir kelib shunday tushib ketmasin yana. Manimcha yetib borsak kerak u. Xo'sh. Va bir stak non ham bor ekan, endi ko'rdim. Demak, och qolmayman. Agar bir stak non bo'lsa, har bitta non 3 ta yo 2 tadan to'ydiradi go'shtchadan. Xo'sh. Demak, men hali beri ochlikdan o'lish muammosi haqida esdan chiqarsam ham bo'ladi. Yo, muncha yo, yashirin sandiq. Vau. Nima ishlamayapti? Ha, bo'ldi. Mana demak, bo'ldi, uxladinglar. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas, lekin cho'ta shu ko'rinish g'alatida qaranglar. Yo, mana temirlarni, oltinlarni. Nima bu? Tushunmadim bu. Ha, bu anavi bitta qisqa shortsiga ham ko'rsatuvdim. Magic Skyblock bu. To'g'ri. Xo'sh. Mana toshlarni olib tashlab, o'rniga temirlarni olib. Aytgancha menga hozir adashmasam temir bor ekan. Shu temirga hozir men o'zimga kirka yasab olib, keyin oltinlarni ham olsam bo'ladi, to'g'ri. Shunday qilgan yaxshi-manimcha. Xo'sh. Qolgan narsalarim bor. Men sandiqni ham oldim. Ko'zim qiymadi shu sandiqni ham olay dedim. Olmos. Yo'q, yana bitta olmos mana bu yoqqa yotibdi. Xo'sh, mana bu oldini sindiramiz. Hop. Yana bitta olmos bo'lsa edi. Hozircha men o'zimga olmos qilich yasashim mumkin. Xo'sh. Yunglarni ham buzildi. To'g'rilaymiz hozir. Tayyor. Xo'sh, kichik bachchalar menga qarab turibsizlar. Suyagim yo'q, nonim bor, sizlar go'sht yeysizlar. Afsuski menga yo'q. Yo'q. Shuncha xavfli ekan. Xo'sh. Endi bunisini sindiramiz. Shunday qilib tushundim. Ketma-ketlikda chiqarkan bloklar. Oho. Ketma-ketlikda agar bloklar ketma-ketlikdamiz. Ana u nima, mana bunaqa struktura deyishadi, nima deyishadi. Shuda qisqasi shular. Hozir men haqqa kichkina orolcha bo'luvdi, keyin sindirdim. Demak, bu yerda ham 32 ta blok sindirishim kerak adashmasam. To'xta, menda 64 ta blok bor edi. To'xta, men bilan sindirisham hisobga olmadim. Yo'q. Demak, 64 ta bor edi, hozir 95 ta. 64 ga 32 necha bo'ladi? 97 ta bo'ladi. Hozir menimcha ochilsa kerak. Va ha, endi ochildi. Xo'sh, qani? Bu yer, ha, ani ko'rdim. Endi u yerga qurish kerak. Yursin. Xo'sh. Ha, daraxtni sindirib tashlaymiz. Hech kimga keraksiz bechora. Xo'sh. O, 3 qavatmi? Yaxshi. E'tibor bermaymiz. Salgan tomoq mana bu yerda qirilibdi. Shunga yo'talyapman. Xo'sh. Yana ham blok ishlataveramiz. Xo'sh. Bo'ldim. Yo'q, deyarli kelmay. Hamma daraxtdan ishlataylik. Ketsa ketar shu. Xo'sh, yana bormi? Buncha xavfli bo'lmasa. Bu yerdan ham olmos chiqsa. Kim bu? Sani shuncha narsaga uxladim. Yo'q, narsalar bor ekan. Bo'ldi. Xo'sh. Shu yerda bo'lishi kerak edi. Bitta narsani shunday ko'rib olay. Qanaqa qayiq? Yo'q, WhatsApp qayiq shunaqa yasaladimi? Seriyozmi, qayiq shunday yasaladimi? Yo, 5 ta kerak edi. To'xta, bu 1.16-versiyam deyman-da. Ha, mana. Xo'sh. Olmos yasamaymiz, oddiy yasab turamiz hozircha. Qalqon modon qo'shgandim bunda. Xo'sh. Qani boyagi nima edi ismi? Skelet. Qani edi? Xo'sh. Shunga ham jonim ketdi, qayoqqa qayerdan otyapti? Tushib ketdim. Yo, nima ustimdan kulyapsizlarmi yo? Xo'sh, pastroqda olmos yo'qmi? Qarab olaychi. Xo'sh. Ko'mir, ko'mir, ko'mir. Yana ko'mir, keyin temir. Aytgancha bu blok qani? Ana tuplangan blok qani? To'xta, pastidamikin? Yo'q, pastidami deymanda. Ha, mana pastida ekan, aytdim-ku shu. To'xta, sandiqchi. Yo'q, zo'r. Jemchik. Enderman bormi bu yoqqa? Zo'r. Temir tiqqan qanday tushib ketdi hozir umuman tushunmadim-da. Hozir menga kimdir tushuntirmasa hozir men umuman tushunmayapman. Temir kirkan bor edi imkonda. Men yo'q qilsam bo'lar ekan, yaxshi. Temir kirkan bor edi. Itak hozir keyin nima desam? Shunday o'z-o'zidan yo'q bo'lganda tushib ketdi. Itak keyin jemchik paydo bo'ldi. Ma'nosiz ma'no bo'ldi-da. Ha, suv bu yerdan kelayotgan ekan. Xo'sh. Jonga tegdi. Butun joy suv. Xo'sh. Va nihoyat quridi. Sindiramiz, bo'linglar, davay. Qayinmidi? Ko'ma qilma. Xo'sh. To'g'ri tushunasizlar, chalkashib ketibman. Bolta, kirka, har xil bo'lyapti hammasi. Obbo. Yana to'xta, 92 tamida blok nechta edi? 99 ta 100 ta deylik. Demak, hozir men 30, oz qolibdi 32 taga. 35 ta, ha, mana bu yerda ochildi. Desert. Desert cho'l zona. Desertni qatdan bilasiz deydiganlar uchun men ingliz tilini to'g'ri uncha bilmasam ham, lekin desert bu nima desam, kontrdagi desertda. Xo'sh. Va u qayerda paydo bo'ldi? Qani u? Desert qani nima ko'rinmayapti? O'sha yomg'irni to'xtatib bo'ladim. Yomg'irni to'xtatib bo'ladim deb nima qildim? Desert qani? Cho'l umuman yo'q-ku, cho'lda asar ham yo'q-da. Qanday men kim urdi hozir men umuman zabat qildi to'g'risini aytay. Shuni yasab qo'yapti hammasi. Qani maxluq yo'q. Men hozir kimdir ustimdan kulyapti-da, yo ichimga maxluq bormi? Yo'q, maxluq ham yo'q-da. Kim shuncha asab qo'yib o'ynayapti? Xona cho'l. Yo, WhatsApp qatdan qurganim yaxshi-da endi bu. Umuman hozir sal normalniroq joyga quraylar. Naxoya uzoqda menga. Yaxshi. Men qachon qurib boraman men? Shunga o'zimga kerakli narsalarni ko'paytirib borishim kerak. Tayyor. Blokka esa ham o'zim kerakli narsalarni ko'paytirib olay. Xo'sh. Bir blokdan shunaqa qilib ko'tarib boraveramiz. Bunaqaga men hozir uzoq yurishim kerak edi. Qo'llarim ham uyushib qoldi. Endi qo'llarim pichag'im bo'ladi. Sekinroq ishlaydi, to'g'ri. Ozgina oldida, ozginaga tushib qolmasam o'ldim. Blok tugadi, daraxt tugadi, o'ldim shu endi daraxt, o'ldim. Eng qiziq hali qornim och qolgan bo'ldi. Xo'sh, tuxum. Shunday qilsa zombilar, rostdan sinar ekan. Yo, men toshloqqani yig'ladim. Xafa bo'lmang, brat. Hammada bo'lib turadi. Xo'sh. Nima piramida yo'q, bu cho'l zona bo'lsa, piramida chiqsa edi, zo'r bo'lardi. Piramida odam maza qiladi. To'xta, nechta blok bo'ldi? 132 tamidi? 32 ta bo'lsa, ha, bu ham tugay deb qolibdi. Mana qaranglar. Nechta blok masala hal. Men tayyor. Jonga tegdi. Tayyor ochildi. Volkano. Volkano anov emasmidi? Lava, lava. Lava, lava, lava. Lavali joy bo'lishi kerak. Lava, lava. Qani bu lavadan yo aniq volkanomidi? Qani chat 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 chat. Volkano, volkano, volkano. Maxfiy joyi bor bu. Temir. O'zimga temir aslaha qilsam kerak yo'q bunaqaga. Temiring ham. Shuncha bo'shliqqa tushib yuribdi. Rozi mana qolganlarga sandiq yo'q. Xo'sh, ana volkano, polkano mushansi qayerqa ekan, umuman ko'ra olmayapman. Millionat, hozir tushsam shundoq. Xo'sh. Qani bu volkano, qani bu tushunmayapman. Umuman ko'rinmayapti-ku. Chatga maydalik qilyaptimikan? Osmonda emasmi? Enasini sani. Shu hayrat osmonga qarabman-da. Qaramasam o'ldim-da shu. Yurayman ekanda. Shu hayrat osmon bor ekan ham. Yaramas, osmonga ham paydo bo'ladimi? Normalroq joyga paydo bo'l, men qidirib o'lay deyapman. Voy, endi yomg'ir. Yomg'irni to'xtatmasak bo'lmaydi. Yoqmaydi menga yomg'ir. O'ylanadi. O'zimizga bir ikkita blok olamiz, keyin esa yo'lga otlanamiz. Xo'sh, tayyor. Chiqib bo'lmayapti. Endi bu safarga qaraylik, taxmin qilinglar. Hammasi qaraylik. Birinchi tepaga paydo bo'ldi, ikkinchisi pastroqqa paydo bo'ldi, uchinchisi tepaga, to'rtinchisi aytmasa ham bo'ladi. Beshinchisi qanday paydo bo'ladi? Kim biladi? Pastda paydo bo'lsa-ki, вообще hayron bo'lardim-da. To'xta. Oddiy biyom. Daraxt. Hozir qanday edi? Medium, tayga, birch, forest, desert, volcano. Keyingi zona qaysida? Tayga, yo'q, tayga anu kuchli hozirgan qildida. Yana qaysi zona? Yana qaysi zona bor yana? Bu zonaga baloyim ko'rinmayapti-ku. Men borishim shart emas u. Endi aytmoqchi edim. Kaktus shunchalik kuchliki bloklarni g'oyib qilibdi deb gapimni qaytarib oldim. Xo'sh. Bunga ham tepaga qo'yish kerak bo'lsa. Nimaga жемчуг ishlatyapsiz? Sabab balki kim bilar, NPC paydo bo'lar. Shunga жемчуг ni olib qo'yganman. Yig'ishim oson bo'lishi uchun. Yana o'zim harakat qilib, shuncha жемчуг ni bekor ishlatibman deb. Xo'sh. Bolta ketdi, oming bo'ldi. Xo'sh. Daraxt qo'ymay turaydi. Menga o'zim blokim. Mana shu mavjudot asabga o'ynaydi. Иди нахуй это. Oqmasi kerak endi. O'zim bu yerni yopsam, bu yerga chiqib turibdi endi. Xo'sh. Butun blok kerak, butun hamma. Nimaga butun? Sabab lavani yarimtalik blok bilan yopishganini ko'rmaganman. Shuning uchun butun blok kerak. Xo'sh, tayyor. Qancha balang bilan olib ketib boy yo'qot. Yig'alisan. Asab o'yna. Katta qo'lay nimada bu? Hay lava emas o'zi. Ha, baxtimga bunga la'nat. Yole basharangga sana. Endi aytmoqchi edim, baxtimga bunga ishlatmayman deb bu nima obsidian chiqdi. To'xta, obsidian chiqdi, obsidian. Bu nimagadir o'xshayapti-da hozir. Teparoqdan qaraylikchi, tishi pishi yo'qmi? Boyagiday sandiqmi, maxfiy joymi? Hozir men obsidian qanday o'ylayman? O, baraka. Oho. Shunday kerakli blok demoqchi edim. Kerakli narsa. Bir tinga ham keraksi ekanda. Xo'sh, bular endi tayyor. Hozir men qanday olishim mumkin? Hozir bu tushmaydi. Eng qizig'i temir kirka sekin kovlaydi. Men hozir bu qanday kovlayman endi? 62 tamida nechta edi? 62 ta edi. 65 ta desa ham hozir yana 32 ta. Voy, ey. 90 qanchadir kerak edi. Iloyim obsidian chiqmay tursin. Amin Alloh. Xo'sh. Ha, enasinisan. Bu ko'mir. Hoppa, obsidian chiqmay tursin desam. U 84 ta bo'ldi. Yana 95 ta kerak edi. 95 ta bu uchun 11 tani kovlashim kerak. 11 tagacha chiqmasa kerak obsidian. Iloyim obsidian 13-ga chiq. Xo'sh. Qani? Ha, o'l, tez-tez bo'lay. To'g'risi do'stlar, bu kartani men kecha yuklagandim, aytish esimdan chiqibdi. Men bu kartani kecha yuklagandim, hali bilmayman qanday anavi qilishni ham. Men bunday orollar chiqishini ham bilmasdim, to'g'risi. Hammasi rejalashtirilgan deb o'ylamanglar. Chunki oldingidan qaraganda ancha yaxshi anaviman-da, qo'lim ancha yaxshi bo'lishi shunga. Men 28 minut ichida men nechtadir orolchalarga borib oldim. To'g'risi bilmasdim, 32 ta blokka bilmasdim, orollarni bilmasdim. Rostda kecha yuklaganman bu kartani. Agar hammasini siz bilardingiz, rejalashtirib olib, keyin video olasiz deganlar uchun-da. Hozir ko'plar bo'lib qoldi-ku, men kommentariyamga ba'zi birovlar. O'sha bachchani ham akkauntini oldim bir bola qilib. U men mahallamga turardi. Tutdim, gapirdim, ushladim. Qurting qaynayapti dedim. Nima yozyapsan dedim. Men senga nima qilyapmanki, sen o'zing haddingdan oshib ketyapsan dedim. Kalamushlar indamasa kerak. Sen zo'r kalamush ekansan-da. Sana maqtasang o'zingdan ket-a. Mana yo'l, tayyor yo'l. Xo'sh, keyingi orol qani tepangan? Ha. Bu qaysi orol edi bu? Anovmida pandalar yashaydigan. Endi bu orolga qanday borish mumkin savolda endi bu. Bu orolga oho, borishni o'ylayotganman-da, ishoninglar. Qiynalib ketaman deb orolga boraman deguncha. Xo'sh, bu orolga qurishim uchun ko'p vaqt kerak, shuning uchun video to'xtab tursin. Nihoyat deyarli yetib keldim. Nihoyat yetib keldim. Nihoyat. Aytgancha, men aslahalarni sinib ketgani uchun ularni temirlikka almashtirdim. Ha, to'g'ri, qilichim sinmadi-ku, lekin temirga almashtirganim yaxshi deb o'yladim. Sabab bu yerda moblar ham paydo bo'lar ekan. Buni qaranglar, qanchalik ko'p blok qazirdim. Kirkam ham sinib ketdi. Oxiri yangi yasab oldimda, oxirgi qolgan daraxtlar bloklarga mana shu yo'lni qurib oldim, bo'ldi. Endi faqat bitta narsa qoldi. Mana shu yerga tushib ketmasligi uchun shuni ham qiyshiq qo'ydim. Xo'sh. Endi qurib bo'ldim. Tarvuz. Lekin toshmi, tarvuzmi bilmaydi bu endi asab kelib qoldi. Oho, ha ko'p asab o'ynasa kerak bu. Imkon yo'q yo'q man. Bambukni bekor o'tmanda. Gulni o'tamiz. Itak quruq. Yo'q men. Markazga turamizda bularni qaziga chopaymiz. Xo'sh, bu mana bular nima o'tiribdi bilmaydim. Men nechta blokka to'xtab qoldim? Sanoqdan adashib ketdim. 192 tamidi oxirgisi. Ya, nechta edi? Kallam ham adashib ketdi. Bu dahshat chalkashtirar ekan bu nima edi? Karta. Kallalarim adashib ketibdi-da, hozir nima qilishni bilmay. Aytgancha, sandiq olmos kerak bizga. Shiringa sandiq. Masala bor edi. Xo'sh, mana. Tuzoq degan. Xo'sh. Eshitmi? Ko'rinmayaptimi? Eshitilmayapti. Yo'q. Bilan tortish shartmi? Sani ko'rib turibman. Xo'sh, o'q. Buni birlashtirib qo'yamiz. Buni ham keyin olib ketamiz o'qni. Xo'sh, bu mana. Xo'sh, sliz, oltin, suyak, itak, keyin bambuk. Olmos. Bizga asosiysi shu. Qalqon nima qilaman? O'zimga sinmas qalqon borki. O'zim shu eritib olsam bo'lar ekanda shu. Xo'sh. Ko'mirim ham bor edi mana. Men ahmoqga o'xshab temirimni eritish uchun ana ishlatdim. Nima edi? Daraxt ishlatyapman. Xo'sh, qani mana buni o'rniga qo'yamiz. Sandig'im bu. Oho. Kalla qo'yibman-ku. To'ti mana shu asabga to'xta. Hayqirasan menga kerak edi. Qani? Qani u? Xo'sh, yorug' qo'yamiz. Tak, keyin yana mana bunday qilamiz. To'tilar vaqt kelinglar. Vaqt kelmaydi. Uncha o'rgatish qiyin. Itdan battar ekansan, ishon. Yo-ma-yo. Men senlarga ovqat beray deyapman. İşte bunu ko'rib asab ko'ynadinglar ishon. Va tayyor. Keyin o'zimga. Tayyor, yelkamga chiqib oldi. Xo'sh. Nechta blok endi esimga ham yo'q, sindiraveramiz. Ha, bo'ldi, ochildi. Yo'q, hali ham 32 ta orol bormi? 6 qara, 32 taqsim 6 deyapti-da. Creeper hammayli. Orolchan qidirish kerak. Orol qani endi orol? Orol qani? Yo'q-ku orol. Nima paydo bo'ldi? O'zi to'g'ri o'qilmay ham qoldim. Snow Island. Snow qanday joy edi? Qishlikmidi? Yo, qishligiga bordim shekilli. Yo'q, qani men shuncha qurib chiqdim. Yo'q, qani? Xoni qishli aytdim-ku, qishli. Men bilaman-da. Xo'sh, bo'ldi. Ana birinchi joyimizga to'xta. Keep inventory yoniq-ku. Shuni bilamiz. Xo'sh, indamaydi shekilli. Ha, indamaydi. Yo, men indamayapti. Indamaysan-a? Yo'q, indamaydi. Bular aqlli. Aytdim-ku, o'sha yo'q, bu boshqacha uycha ekan. Xo'sh. Uzra issiqlik ekan. Yo'q, bilgan, yo'q, bu krisa joyini. Bunga tushib bo'lmaydi-ku, undan-ku mana shunga tushib. Yo'q, bilganimni qaranglar. Bilaman-da shu. Xo'sh, olmoslar. Bu muzlar menga bir tinga qimmat, lekin blok sifatida olishim kerak. Blok sifatida bo'lsa, mayli, indamaymiz. Xo'sh, 10 ta qor. Mana shuni blok qilib olamiz, bo'lmasa. Nimaga tegdi shu? Kech bo'ldi. Xo'sh, yana bir ikkita sindirsak, jonga tegdi bola. Suvingni sani. Yana blok nechtaligiga qarashli sinasopti. Nechta to'xtab qoldim? Aytgancha menga zo'r g'oya bor. Yo'q, g'oyam bir xil bo'ldi, tushib ketdik hozir hammasi. Jonga tegdi bola. Tez paydo bo'ldi shu. Xo'sh, 267 ta. Menimcha shu hozir paydo bo'lsa kerak. Mana shu suv. Xo'sh. Ha, bu Nether. Qani? Qani? Xona. Yo'q, u desert edi u. Nether qani? Turgandim. Hozir borsam bilan banniga hujum qilarmikin? Конечно, hujum qiladi, ulgurarmikin? Yo'q, ulgurmaydi. Xo'sh, bular qanday? Sanlar yomonsan, IQing bor. Bor, qanday? Xo'sh. Bo'l tayyor. Endi bularni turib deb boshlash kerak. Kelinglar. Asal jonim, shakar jonim. Vaqt kelinglar. Lavaga bular juda sekin harakatlanishadi. Xo'sh. Hozir birontasini kallasini aytgancha men videoni hozir to'xtataman, sababi juda ko'p vaqt ketibdi. Uzr so'rayman. Buncha ketadi deb o'zim o'ylamagandim. Xo'sh. Parrot nimadir ha, cho'tib o'ldi. Ha, mayli. Chiqishdan roziman. U uchun 1 daqiqa tinchlik o'tiramiz. 1 2 3 4 5 1. Bilan bo'ladi. Yo'q, tushgan joyini qaranglar buni. Shunda ma'qilmanmi yo'q bu? Xo'sh. Do'stlar, endi esa videoni to'xtatamiz shu joyda. Endi to'g'ri tushunasizlar, meni ham charchadim, anchagina boshlarim og'rib qoldi. Shuning uchun endi qarshiliklar emas, shu sandiqni ochay. Qarshiliklar bo'lmasa videoni to'xtatamiz. Xo'sh, bundan ham balo chiqmadi. Qani edi o'zim? Ha, mana. Endi videoni to'xtatamizda bu safargi qism, ya'ni ikkinchi qismda iloji boricha harakat qilaman. Endi end ham chiqsa kerak-ku, endi endga ham harakat qilib ko'ramiz. Sog' bo'lasizlar, agar video yoqqan bo'lsa, iltimos obuna bo'linglar. Biz 100 ta bo'lsak, men bu ajoyib modlarni qayerdan olayotganimni aytaman. Va aytgancha bu modlarni qayerdan aytishimni hammasini aytmayman, faqatgina ko'p ovoz yiqqan modimni aytaman. Qancha ko'p ovoz yig'ish sizlarga bog'liq. Faqatgina 100 ta bo'lsakkina aytib qo'yay. Ha, va sog' bo'lasizlar. Like va obuna esdan chiqmasin.